Imom Termiziy xalqaro ilmiy tadqiqot markazining tashkil etilishining asosiy maqsadlaridan biri bevosita Imom Termiziy va Termiziy allomalar ilmiy merosini sof holda o'rganish va uni keng jamoatchilikka yetkazishdan iborat.